Assalomu alaykum qadrli YouTube ishqibozlari va Buxoro UZ kanalini muntazam kuzatib boruvchi muxlislari, qadrli obunachilar, hafta kuniga seshanba 2024-yilning demak. Xo'p, bugun 15-mi? Shunaymi? 15-mi? 16-aprel kuni. Bugungi videoroligimiz, ya'ni Buxoro viloyat Romitan tumanidan bo'ladi. Videoroliklarimiz ma'qul bo'lsa, bitta-bitta like bosib qo'llab-quvvatlab turasiz. Mini fermadan bugungi videoroligimiz demak, like bosib qo'llab-quvvatlab turasiz degan umiddaman. Bu yerda demak, bitta ona bola sigirimiz bor. Sotuvga. Hokamollarni ham ko'rsatamiz xudo xolasa, lekin bitta sotiladigan bo'limiz ona bola sigirimiz. Ushbu ona bola sigirimiz sotuvda. Mana sigirimiz ummiy ko'rinishiga e'tibor qilasizlar. Bo'yi basti 1.20 dan sal oshadi, 1.25 ga yetmaydi. O'rta bo'yli sigirlarimizda, ya'ni ixchamroq, hamyonbop variant ona bola sigir so'ragan akalarimiz uchun uxot qilinmagan, ya'ni o'z mol fermadan ichkaridan olib chiqdik. Fermamizning ham ichkarisini ko'rsatib o'taman. Mana bu yerda hozir yangi mol ayvonimiz qurilibdi. Shu mol ayvonimizga ichkaridagi mollarimiz chiqaradi. O'ri Greyford, Angus, o'zimizning mesni paroda buqalarimiz sotilibdi. Sotiladi emas, faqatgina u yerdan buqalarimizni ko'rsatib o'taman. Tamam, sotuvga emas buqalarimiz. Prosta mini fermadan chiqaryapman deganim. Buxoro viloyati Romitan tuman Xalachor boqishladi qishlog'ida ushbu ona bola sigirimiz joylashgan joyi. Xo'p, bola g'unojin, bola g'unojin, o'rta badan mana. Sigirimizni qaymog'i zo'r deyaptilar akamiz, demak, qaymog'i zo'r. Hozirda 3-chi qorin tug'ish sigirlarimizdan molga kelgan, qo'yilmagan. Axlat o'qib turibdi hozirda, demak, axlat ketib turibdi dedilar akamiz. Xohlagan buqqasiga qo'yib beraman deyaptilar akamiz. Ya'ni molga kelgan mollarimizdan. Xo'p, yelin nardlari 3 santimetrdan ortadi. 3 santimetrdan ortadi. Sutiga keladigan bo'lsak, 6 litr suti bor sigirlarimizda. 6 litr, 7 litr atrofiga salpal yemlansa, bu quruq xoshokka saqlangan hozir. Salpal yemlansa 10 litrdan kam sut bermaydi dedilar akamiz, demak. Ozgina qaray desam, buqalarimizga yem kerakligi uchun shu molimizni sotamiz, buqalarimizni yemlaymiz deyaptilar akamiz. Shu uchun molimiz sotuvda. Keyin yana bir narsani qizni bersang, aybini aytib ber degan akalarimiz bor. Mana buni, xo'p, ana shu yerga qipti xasta joyi bor. Xasta bo'lgan degan joyimiz mana bunaqa temir joyga urilgani uchun, o'sha yog'i salgina xasta. Bu kasallik emas, kimlardir kelib ko'raman degan akalarimiz bo'lsa, kelib ko'raverasizlar. Xo'p, uxot qilinmagan deganim mana tuyoqlari o'sib yotibdi. Buni tuyoqlari, ha, o'zlaringiz bilasizlar, tirnoqlari tushadi. Shu hisobga demak, sigirimiz hozirda 13 million so'm narx aytilyapti. Bola g'unojin 13 million so'm narx aytilyapti. Molga kelgan bolasi 1.5 oylik bola hozircha. 1.5 oylik molga kelgan, qo'yilmagan lekin. Xo'p, narxi 13 million so'm. Hamyonbop variant sigirlardan so'ragan akalarimizga 3-chi qorin bemalol kelib tishini tekshirib olaversin dedilar akamiz. Tishini ham berib, bemalol tekshirib olaverasizlar. Xohlovchi demak, tishini ko'rib bemalol tamosha qilib olishi mumkin bo'limiz. Hozir men o'zim ham bir tishini ochib ketki, qaysidir masalan boshqa viloyatlardan ko'radigan akalarimiz bo'lsa, demak, o'shalar uchun men sigir tishini ham ochib ko'rsam, xudo xolasa, o'zimizni yaqin odamimizning moli bu. Shunga qarab aloqaga chiqasizlar, narxlari kelishtirib beriladi. 13 million so'm degan bilan 13 million so'm sotilmaydi, oz-moz o'tib ham beriladi. Xo'p, sizni kanalingizdan ko'rdim degan akalarimizga skidkalarimiz bor dedilar, demak, skidkasi bor molimizda. Xo'p, hozir Farah aka keling, bitta kamerani saqlang, men mol tishini ochib ko'rsam mana aka. Mana, demak, tish ko'rinyaptimi? Ha, kamera ko'rinyapti. Mana tishiga e'tibor qilasizlar. 2 4 6 8 ta 2 8-inchisini endi chiqaryapti. Mana ikkita chetdagi tishi endi chiqyapti sigirimiz. 3-chi qorin, 4-chi qoringa tayyor uchi sigirimiz narxiga keladigan bo'lsak, narxi 13 million so'm narx aytilyapti. Albatta aytilishi narxi. Bolasini ham e'tibordan zo'r qaymog'iga, sutiga garantiya beriladi. Nechta litr? 6 litr dedingizmi sutini? Ha, 6 litr beradi. 6 litr chista olibsiz. Qaymog'iga gap yo'q. Yeyishi mazasi yo'q. To'g'risini aytish kerak-da. Yeyishi mazasi, yemishni mazasi yo'q. Mahsulot kam. Ha, avqot quruq, quruq samoyiydi. Lekin o'zi quruq. Ha, nima bo'lsa yeydi. Nima bo'lsa yeydi. Tosh, qaradan qaradan qara, oqdan oq ayirib o'tirmaydi. Yo'q. Hamma narsani yeydi. 13 million so'm kelishtirib berasizmi? Ayt, o'tkazib beraman. Xo'p, demak, anchagina o'tib beradi akamiz. Kelishasizlar, telefon qilasizlar, o'rta bo'yli arzonroq variant sigir so'ragan akalarimizga, demak, arzonroq variant sigirlarimizda, hamyonbop yosh oilalar uchun bo'ladigan sigirlarimizda, ya'ni narxi 13 million so'm kelishtirib beriladi. Aloqaga chiqasizlar, ekran yuzidagi telefon raqamlar sizlar uchun 24 soat ishlaydi. Aloqaga chiqsangizda, demak, kelishtirib beriladi. Mol boqilyapti beri, mana buqalarimiz bor. Xo'sh, Bushevsk paroda Anguslarimiz bor, Greyfordlarimiz bor bu yerda, demak, o'sha buqalarimiz anchagina soni ko'proq. Xo'sh, odam ko'rgani uchun anchagina sho'xlik qilyapti bular, o'sha uchun shum anchagina ko'p. Bu yerda Greyfordlarimiz ham bor. Greyford ham boqilyapti bu yerda. Xullas, Buxoro viloyati Romitan tuman Xalachor boq qishlog'ida
ushbu mollarimiz joylashgan joy. Xullas barchalaringizga yoqimli prosmotr tilayman. Ko'ringlar, tomosha qilinglar. Ona bola sigir kimga yoqsa, ma'qul bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Xo'p, kimga hammaga mana shunaqa fermalardan nasib qilsin deb qolamiz. Kimgadir yoqsa mana shunaqa fermalardan menga ham nasib qilsin degan akalarimiz bitta-bitta like bosib qo'llab-quvvatlab tura.